Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Bugungi videomiz Nexia 1, Nexia 2 avtomobil minuvchilariga, shofyor akalarimizga ularning eng katta dolzarb muammosi eshik oyna knopkalari ishlamasligi va ularni sekin ko'tarib tushirish, qisilgan vaqti knopkalarni kuyib qolish holati. Xudo xolasa bunga lasetti pasetti kulchatli qo'ymasdan o'zining kulchatlini garantiya yillar davomida ishlaydigan qilib ishlatib berish yo'lga qo'yganmiz. Orqa eshiklarimiz ham mana shu qisib qoldi. Tezlashtirish uchun 12-24 relay ham qo'ygan, lekin yo'q. Natija foyda bermagan. O'zining kulchatlini ham tekshirmasdan bir aka chiqarib tashlash noto'g'ri. Bunga yangi kulchatli olib kelingan. Xudo xolasa mana eski kulchatli. Glavniy eshik ishlamayapti. Eski kulchatlida. Mana ishlarimizni ham bitirib oldik. Lasetti relayni olib tashladik. Keragi yo'q bu relayni. Kimlarga agar shunaqa qiynalayotgan bo'lsa, kulchatni almashtiraver, bemalol kelaveringizlar. Kulchatni almashtirishga shoshilmangizlar. Ishlamay kuyib qolgan degan kulchatlardan xudo xolasa 70-80% o'zini ishlatib beryapmiz.